Bismillahirrahmanirrahim. Savol beribdilar. Bir inson hajga boryapti. Bobosi, otasi, amakisi, akalari olamdan o'tgan. Bularning nomidan haj badal qilmoqchilar. Shunaqa haj badal qilish joizmi dedilar. Haj badal qilish asli shariatda bunaqa lafz bilan kelmagan. Haj badal degan gap boshqa nomidan haj qilishlik degan gap kelgan sahih hadislarda. Bu şartı var elbette. Birinciden, o ölüp gitken insan Müslüman buluşluğu. Kafir namına haç kılınmaydı. Yani ölüp gitken adam Müslüman buluşluğu gidigenimiz namaz okuyduken adam şu İslam amellerine amel kıyduken adam buluşluğu gerek. Eğer insan bir namaz bulgen bulsa o namıdan haç kılınmaydı. Bekar. Çünkü o adam namaz okumakenden ki yani Müslüman bulmaydı. Onun namıdan uzun uzun haç ham kılınmaydı. Birinci şartı aynı şu. Yani bu insan namaz okuyduken, Müslüman olgan adam, bugün adam buluşu gerek. İkinci şartı, bu insanın özü hac farz bugün buluşu gerek. Hac, kadirlik bilen, kadir buluşluk bilen farz buladı. Allah-u Teala hac ayette de dedi ki, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حَجُّ الْبَيْتِ مَنْ اِسْتَطَعَ عَلَيْهِ سَبِيلًا Allah için beytini hac kılış, adamlar zimmesindeki farzdır. Kim onun yoluna kadir bulsa deydi. Bir insan demek hacga barışka kadir bugün bosa ve kigen ölüp kagen bosa bar almayı yani şu halette gine onun namıdan başka hac kıladı. Eğer uzun insan ki hala hac farz bulmagen bosa kadir bulmayı ölüp gitken insan bosa onun namıdan hac kılınmaydı. Çünkü o insan ki uzun hac farz bulmagen. Hop. Kigenki şartı üçüncü şartı bu insan hacga kadir bugünden kigen kudreti bula turup dengesalik qilib yoki molini qizg'anib hali hajni tark qilib yurgan inson bo'lmasligi kerak. Chunki u inson agar dengesalik qilib molini qizg'anib shunaqa e'tibordan hajni qilmay yurgan odam bo'lsa, demak bu inson haj qilishni niyat qilmagan inson deyiladi. Rasul sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, innamal a'mal bin niyat. Amallar amal bo'lish uchun niyat kerak. Bu inson modomiki hech niyatida haj qilish bo'lmagan bo'lsa bu insan namıdan haç kılınmaydı. Çünkü bu insanın niyeti bulmagan. Ve haç kısa hem bekar. Onun acil önge gitmez. Çünkü onun niyeti bulmagan. Haç kılıçlık niyeti bulmagan. Demek hani indi agar yukarıdaki nesneler yukarısa yani bir insan mumun musulman haç kılamandı yürgen lekin ulup koygan. Anışla halette onun namıdan haç kısa buladı. Anışla halette onun namıdan haç kısa buladı. Onun hem şartı var. Onun şartı bana şu hac kılıyotken insanın uzu zimmesindeki farz hacını ado qilgan bo'lish kerak. Hac, qodir bo'lgan insan umrida bir marta hac qilishlik inson zimmasida farz. Bir inson savolda aytilgandek hac badal qilmoqchi bo'lsa o'zini zimmasidagi hacni oldin qilib qo'ygan bo'lish kerak. Keyin boshqa nomidan hac qila oladi. Bir borishlikda ikkita haj qilib kelib bo'lmaydi. Hajda amallari chunki u ma'lum amallar har kuniga bittadan masalan Zulhijja ayining 8-inchi kundan boshlanadi, 9-inchi kuni Arafada turadi, 10-inchi kuni Mashrul Haromda va 11-inchi kuni, 12-inchi, 13-inchi kunlar keyin Minoda bu hajdagi amallar hammasi kunga taqsimlangan, ya'ni bir kunda 2 martadan qilib bo'lmaydi u ishlarni. Hammasi kunga taqsimlangan. Shuning uchun bir inson bir borib o'zi birinchi o'zini zimmasidagi haj farzda ado qiladi, keyin kelasi yilimi boshqa yili borib o'sha o'lgan otasimi kimi bo'lsa ham o'sha nomidan haj qilishligi joiz. U ham yuqorida o'tgan shartlarga binoan. Bunga dalil qani deyilsa, ya'ni inson o'zini nomidan haj qilishligi kerak birinchi. Shunga dalil qani desa, Ibn Abbos roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadis bor. Abu Davud ibn Majoda kelgan va boshqa muhaddislar rivoyat qilgan sahih hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir odamni eshitib qoldi, labbayk an shubrumada yuribdi. Labbayk an shubruma degani Allohga talbiya aytaman, ya'ni Alloh uchun haj qilaman, shubrumaning nomidan deyapti. Shunaqa deb haj qilyapti ekan bir odam. Shubruma bir inson. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga qarab aytganlar, "Hajajta an nafsik, o'zingdan haj qilganmizdan avval" deganlar. Har bir inson yo'q deganda qola fahujja an nafsik. Unda bo'lsa oldin o'zingdan haj qil deganlar. Summa hujja an shubruma, keyin o shubrumangdan haj qil deganlar. Shubruma yuqoridagi odamning ismi. O shubrumaning nomidan haj qilmoqchi bo'lsang, keyin qilasan uni deganlar. Ya'ni kelasi yilmi boshqa yilmi tirik bo'lsang, keyin o'shanda qilasan. Avval o'zing nomingdan haj qilgin deganlar. Mana sahih hadis.
Mana bu ochiq dalil. Inson biror nomidan haj qilish uchun avval o'z zimmasidagi hajni ado qilgan bo'lishi kerak. Keyin mana bu inson o'lgan insonning nomidan yoki hatto tirik bo'lib turib haj qila olmayotgan inson nomidan ham haj qilishligi joiz. Bunga dalil Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldlariga bir ayol kelgan. Bir ayol kelib Rasulullohga aytganki, "Inna ummi nazarat an tahujja va lam tahujja hatta matat afa hajja anha." Rasulullohga aytganki, "Rasululloh meni onam nazr qilgandi. Haj qilaman deb nazr qilgandi, keyin haj qila olmasdan o'lib ketdi" degan. "Onam nomidan haj qilsam bo'ladimi?" deganda Rasululloh sallam, "Nam hujja anha" deganlar. "Ha, oning nomidan haj qilaver" deganlar. Chunki yuqoridagi shartlar topilganda musulmon ayol bo'lgan bir ayol qilaman deb yurdi, mana lekin o'lib qoldi. Haj vaqti kelguncha o'lib qoldi. Shunda Rasululloh aytganlarki, "Ara'ayti law kana ala ummiki dayn akunti qodiyatihi?" Agar onangning zimmasida qarzi bo'lganda qarzini to'larmiding deganlar. "Uqdulloh fallohu haqqu bil wafa." Allohning qarzini to'laylar, Allohning qarzi to'lanishlikka haqliroq deganlar. Ya'ni modomiki oning nazr qildimi, Alloh uchun endi haj qilishlikni Alloh taoloning oldida qarzdor bo'lib qoldi. Allohning qarzini to'laylar deganlar. O'taki bir inson vafot etganda ortda qolgan bola-chaqalari uni insonlarga qarzini to'lab berish kerak bo'lganidek, uni Allohga ham qarzini to'lab berish kerak. Mana shu haj Allohga qarzini bolalari to'lasa bo'ladigan qarzlardan hisoblanadi. Mana bu dalil. Yoki inson tirik bo'lsa ham, hattoki lekin kasal yoki boshqa bo'lib hajga qodir bo'lmay qolgan bo'lsa, uni nomidan ham boshqa inson haj qilsa bo'ladi. Bu to'g'risida ham hadis kelgan. Ya'ni bir inson kelgan, bir ayol yana. Aytganki, "Ya Rasululloh, Allohning bu farzi bo'lgan haj otamga men otam keksaligida yetdi" degan. "Otam qari chol" degan. "Hattoki ular usta tura olmaydi" degan. "Otam nomidan haj qilayman" deganda, "Ha" deganlar Rasululloh. Otang nomidan haj qil" deganlar ayolga. Mana bundan chiqyaptiki, o'sha haj badalini ayol erkak nomidan ham qilaveradi yoki erkak ayol nomidan ham qilaveradi. Mana shu asosiy haj badaldagi ahkomlar, ana shu hajni qilishlik uchun, bu haj badal qilishlik uchun yuqoridagi shartlar lozim. Xulosa qilsak, birinchidan o'sha inson o'zining nomidan haj qilgan bo'lish kerak, ikkinchidan u haj qilinishlik kerak bo'lgan inson musulmon namoz o'qiydigan inson bo'lishligi kerak, uchinchidan u inson haj qilishlik niyati unda bo'lgan bo'lishligi kerak. Mana shu asosiy ahkomlar. Shundagina uning nomidan boshqa inson haj qilsa bo'ladi. Endi shuning nomidan haj qilmasdan o'shaning nomidan sadaqa qilib yuborsa bo'ladimi degan savol bo'layaptikan. Bo'ladi, uning nomidan sadaqa qilib yuborsa, faqat u sadaqa unga yetishligi uchun yuqorida aytganimizdek, u odam musulmon inson bo'lgan bo'lishi kerak, namoz o'qigan inson bo'lishi kerak. Kimga sadaqa qilaman desa, sadaqani ishi keng. Alloh taolo sadaqani aytgan, "Yasalunka ma'za yunfiqun", nima nafaqa qilishda so'rasalar, ayting, "Qulil afu", o'zlaringni oshirganlaringni sadaqa qilaveringlar. Kimga sadaqa qiladi desa, Rasululloh hadisda aytganlarki, "Vabda biman ta'ul", aslida o'zingni oilangdagi, qavm qarindoshingdagi senga muhtoj bo'lib turgan insonlardan boshla deganlar. Ya'ni keyin ulardan oshirayotgan bo'lsang, ular hammasi o'ziga to'q bo'lsa yoki ulardan da boshqa muhtojroq inson bo'lib turgan bo'lsa, o'shanga bergin deganlar. Ya'ni bu yo'li ko'p. Sadaqa oladigan odam, ya'ni topilmay qolgan zamon emas hozirgi zamonda. Musulmon Alloh yo'lida yurgan har qanday insonga sadaqa qilinaveradi. Alloh alam. سوف نحيا هنا سوف يحل النغم.